Voy, ona nimaga? Endi. Oga o'z sut qarisa, nomerim yozib, mabodo agar oynasini desa, men o'zim to'lab beraman, momo. Bunaqa emas, xizmatni qilasiz. Ya pul tekamizda yozib qo'ying o'zingiz uchun. 94 lik. Ne to'lab beraysan? Ya to'lab beraman. Shu nomerdaman. Prosta blokka tushgan ekan, majbur ochdim. Oka, aloqadamiz, libovering, bilasiz. Bunaqa payt tekan. Oka, sog' bo'linglar. Charchamaylar, sog' bo'linglar, ha. Holat ko'rdinglar, mashina blokka tushgani hisobiga oynani urib sindirganimdan keyin ham turib tortsam ochilmadi. Umuman ochilmadi, faqat orqa taraf ochildi. Ochsa bo'lardi, bemalol 10 minut, 15 minut kutib ochsa bo'lardi. Faqatgina bola borligi uchun men sindirdim. Momoga to'lab beraman. Agar shu mashinada kimdir qilib qo'ygan bo'lsa, men mavzu so'rayman, bunaqa paytda ekstreni boramiz. Eng qizig'i mashinada onam bor edilar. Shunga oya, azgina sizni cho'chitib qo'ydim. Nima deysiz? Bolam, bolalar xavfsizligi birinchi o'rinda har doim, bolam. O'shanga bizani xizmatdashim kerakmiz, kelib aloqalamiz. Mana onam bilan ketayotgan, onam ishlari bilan ketayotgan joyimda ishlarni tashlab bordik. Global bola xavfsiz bo'ldi. Salomat bo'linglar, bizani xizmatdashim kerakmiz, kelib aloqalamiz. Bunaqa payt 24 da mingga qo'yib, liboy ishimizni tashlab boramiz. Salomat bo'linglar. Bolaning xavfsizligi biz uchun birinchi o'rinda. Hamma uchun salomat bo'linglar.